Alloh aytar ekan: "Ey Azroil, bor falonchini farzandini jonini olgin." Kelarkan, o'ynab, kulib, endigina mana go'zal, mana shu yigitlarga o'xshagan chiroyli bo'lib yuribdi-da endi. Azroil alayhissalom kelar ekanlar, jonini olmoqchi bo'lar ekanlar. Jonini olindi. Alloh taolo bilib turibdi hammasini. Bandam nima deyapti? "Ya Robbi, senga hamd aytyapti. Bandam menga hamd aytyaptimi? Uni gulzordagi gulini, pishgan mevasini, ko'zini qorachig'ini, qalbini mehrobini yulib olsam, u menga hamd aytyaptimi? Hamd aytyapti. Alloh senga shukr aytyapti. O'zing berding, o'zing olding deb rozilar. Biz qazoyi qadarga rozimiz, ey Alloh", deyapti. Alloh aytadi: "Guvoh bo'linglar. Bu bandalarimni gunohini kechirdim. Bu bandalarimni gunohini mag'firat qildim, guvoh bo'linglar. Qiyomatda bu bandalarimga